Saytlar qaranglar, bitta savol bor. Uchta stakanda suv bor, uchtasida nima? Suv yo'q. To'g'rimi? Oltita stakan bor bu yerda. Bitta stakanga tegining, ya'ni teging. Bittasiga ushlasangiz bo'ldi, tegsangiz bo'ldi. Savolni soddaroq qilib beryapman. Tushundingmi? Xuddi shu mana rasmdagi shaklda shuni chiqarib berishlaring kerak. Kim urinib ko'radi? Kim urinib ko'radi? Kim urinib ko'radi? Xo'p. Qani? Urinib ko'rchi. O'xshadim. Yo'q, bo'lmadi. Yana kim uni ko'radi? Qani, ketchi. Yo'q. Qani Azbek ketchi. Sen bo'ladimi? Ha, qo'y bo'ldi. Bittasiga teginsang bo'ldi. O'xshadim bormi? O'xshadi, молодец. Bo'ldi, mana shu shakl chiqdi. Nimaga bular tushunmaydi axir?